alaykum, olisdagi yaqinlarim. Yaxshimisizlar? Tan joningizlar sog'mi? Omonat dunyoda momisiz. Charchamayapsizmi hayotdoshlar bilan? Charchamanglar qadrdonlarim. Mana bugun yana tong otdi. Xursandmiz, ochiq ko'zlarimizni ochib nafas olayotganimizga shukr qilamiz azizlarim. Xullas, men o'g'il bo'lib tug'ilsaydim, onamga yordam beraydim, bizga yordam beringlar deb yig'lab sizu bizdan yordam so'ragan Sevichxonlarni uyini qurilishiga kelganmiz. Mana orqamda Burxonjon ishni boshlayorgan. Xullas, bugun yangiliklarimiz juda ham ko'p. Nima desam, pina bloki ortilyapti, usta akalar kelgan, usta pullarini gaplashdik, video davomida ko'rasizlar. Nech puldan terilyapti Qashqadaryoda pina bloki narxi. Hammasini ko'rib kuzatdim, boringlar. Azlarim, duolaring, ihsonlaring bilan qo'llab-quvvatlab turinglar, chunki mana bugun yomg'ir yog'i boshladi-da. Yomg'ir yog'di. Mana shu bir kunimiz ham g'animat hozir. Qish bir qadam bo'lib qoldi. Uyiga kirdirib olaylik, sovuq tushmasin shu Sevinchxonlarning oilasini mazlar. Nima desam, ihson kartaga kecha 100 ming rubl, keyin 100-100dan 303 marta 300 rubl tushdi. Xullas, 1300 rubl ihson tushgan. Bu bilan biz hech narsa qila olmaymiz, qadrdonlar. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizu biz yana bir qiynalgan, sizdan najot so'rayotgan inson, miskin oilani quvonchiga ham sherik bo'laylik. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Kimdakim biz uzoq yaqinda ko'rayotgan aka-uka singillarimiz, mayli, agar ihsonim bilan qo'llab-quvvatlab bilmasam, asha mehnatim bilan yordam beradigan aka-ukalarimiz ham bemalol kelishlarimizdan. Asha biz final qilgan Burxonning yaqinda Qarshi tumani Saxtapiyoz qishlog'i manzilimiz. Qo'llab-quvvatlab turinglar, videolarimizni kuzatinglar. Buna qalam bosib qo'yinglar. Adilna bo'ladi. Qayerdika? Qarang, mana bu yerga ham deraza tushadi, bitta. Bitta deraza tushadi. O'rtadan bitta deraza. Mana bu yerda eshik bo'ladi. Bu bundan kirib bo'lmaydi. Ke, mana bu yerda ham eshik bo'ladi. Deraza bo'ladi, bundan kirib boradi. O'rtadan eshik. O'rta deraza ham bo'ladi. Yo'q, mana bu eshik bo'ladi. Bu deraza bo'lib qoladi, ochiq. Onaqa bor-ku, onaq deraza bo'ladi. Tushadi, tushundim. Ha. Deraza bo'ladi. Ha. Bo'ldi, keyin to'xtang, to'xtang. Mana bu yerda eshik bo'ladi. Bo'ldi. Mana bu yerda eshik bo'ladi, mana shunda nechta eshik, nechta deraza bo'lar ekan? Bitta eshik, ikkita eshik, uchta eshik, uchta eshik bo'ladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta deraza bo'ladi. Uchta eshik, to'rtta deraza? Muallim, sen onu internetga chiqarasan. Ya, salom alaykum. Blogerimiz kaka, savob yo'lida ehsonlar. Dadasi dedi, arzon yozingda dedi. Turing, araba yozib beradi. Reklama bo'lyapsiz. To'g'ri, oldingizga boraman. Bo'ldi, kelavering. Bo'ldi. Keyin shunaqa. Hozir qarang, ashi aytganini bilar, to'rtta deraza, uchta eshik bo'lyapti. Ana bu yerda, boya aytganingizdek, men Burxon o'tirgan joyda. Blokdan ko'tarasiz. Pena blok qilib bo'lmaydi ekan bu yerda. Yo'q, pena bo'lmaydi. Pena bu hozir ham ishlamay qolmaydi. Bu yerda bolalar o'tadi, mana stratelar. O'tgandan keyin ko'tara olmaydi u, og'irlik tushadi. Shunda hozir loyg'ish bo'lmaydi, bunaqa g'ish bo'lishi kerak. Qolgan loyg'ish qiling. Ha, bu. Ha. Pena qo'yib bo'lmaydi, mana burchakda chiqib. Mana bularni bo'lki, mana bularni. Akkuratni shunday olib pastga qo'yiladi, mana shularni o'zimdan ko'tariladi. Ha, bo'lavera ekan. Ha, ha, ha. O'zini ko'ziga ishlatilar ekan-da. Ha, o'zini o'ziga ishlatiladi. Ha. Ma bo'lsa ham mana shu oylani, mana qarang, bugun yomg'ir yog'di-da aka. Bir hozir g'animatda shu yomg'ir yog'ib, aniq bo'lmasa tezlashtirib kirdira olishimiz kerak uyga. Hozir nima kerak sizlarga ish boshlashdan oldin? Anaqani o'rtayapti. Slaka bular. Ish bo'lsa bir 10 xalta klaydan ortsin ustiga. Klay kelyapti. Aytdingmi? Bo'ldi, ortayversin, keyin hozir mana bir Rustam bilan boramiz deb 5 kunga xostovarga bor, kerak narsani olib kelamiz. O'zimiz sopimizda. Bu pulni siz pulini berasiz, u bizani sopimizga. Meni so'ramiz ishda. Siz pul berayotgan paytingiz borki, siz daftarni ochasizda, mana deysiz, Murod aka deysiz, mana shuncha narsa olgan deysiz. Ha. Sizdan o'shani
pulni olib qolasiz. Ha. Shunda hozir bizaga ko'rib turgan, qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga juda ham qiziqdi, chunki ular ihson qilyapti, ular sabab uy ko'tarilyapti. Biz shunchaki sababchi bo'lyapmiz. Keyin hozir g'ishtni 3 million ter berishga kelishdik. 3000. Voy rahmat. Katta. Yo, nima? Yo. Endi havo 2000 nanida sal avvalroq, endi havo sovib qolganigacha. Hozir 2.5 milliondan topolmaysiz. Shunaqa. Ochaveringda, hozir hamma hozir qurilishga yopishdi hozir. Shunaqa, hamma odam yo'q hozir. Qishgacha kirib olay deyapti-da. Nasib, nasib, nasib. Xudo xolasa aniq beramiz. Men ko'tarib beraman, siz ham poyeschacha qo'yib beraman, lekin bolorni ham yopishini ham men bo'yin olmayman, birdan aytaman. Nega? Yo, to'xtang-da. Mana oldim mana shu o'shangacha ko'tarib beray. Endi odamiz zotda issiq bo, sovuq bo. Ochaveringda. Shuncha o'shangacha ko'taraylik. Ungacha keyin mana bu ham ko'tariladimi o'g'lim? Mana bu ham ko'tarilmasa mana buni ko'targandan foydasi yo'q. Nimaga? Bu ham ko'tarilish kerak. Darvozaxona qo'yaman deyaptilar bu. Darvozaxona yo'q, o'taman. Mana qarang, bu joy juda ham katta. Katta ham ashuncha joyni bitqazishgacha kim qancha mablag' kerakda? Hozircha bo'lursin-chi. Bu qoga qilib ko'tarasiz, bu qoga qilasiz, bu yerda ko'tarmang. Mana bu yerda bu qoga qilib ko'taray, mana bu yerda ano lesni zaqib ketamiz, shu yerda ulanib ketish uchun. Darvoza qo'yish uchun sizni deyapman, sizni proses foydasiz aytaman. Любой inson meni ko'rgan payt aytadi. Mana bu yerda ko'tardi dedi, mana bu yerda ko'tarmadi desa, odamlar noto'g'ri tushunadi. Ha? Tushunyapsizmi? Shuning uchun mana bu yerda bukva G klassida buni ko'tarib, shu darvozani o'rnatish uchun aytaman. O'zimiz ham shunaqa qilmoqchimiz, aka. Shunday qiling bo'lmasa. O'zi shunaqa qilmoqchimiz. Mana men bu yerdan uraymiz, ha. Uraymiz-da. Mana men berdi. Bor bo'lgan bunaqa uyni fundament ustidan urab chiqamiz-da. Keyin bu tomondan uyni ko'tarilgandan keyin o'rtaga darvozaxona darvoza qo'yamiz. Xuddi shunaqa o'zi rejamizda. Siz ko'tarib bu yerdan o'tmayman degansiz, men supa shunaqa supa bo'lib qoladi mana bu ko'rib turibsiz. Keyin o'zi palyat gardishi bilan sekin-sekin keyin ko'tarilaveradi-da keyin. Shuda. Bu ana qilmayapmiz-da, sizga tushuntirib bilmayapmiz. Yo, mana shunaqa ko'tariladi. Keyin darvoza qo'yiladi, deq. O'zlar qachondir ham qo'yolar endi, masalan-da. Balki bud ketaram. Kuch quvvat bersa, shu nima desam, aka-uka opa-singillarimiz yana ham qo'llab tursa, bu ham ketar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ladi. Boshi boshlansin, deq o'z ketaveradi keyin o'zi. Shunaqa. Shunday bo'ladi. Burxonjon ham xizmatda. Ha, Burxonjonni ham tushiring. İkav astalar ikav başarlı ikav. Ay, usta ikav eşkale. Astalar ikavını taşı başarlı ittege kendilayı bağlasa oldu. Kış bugün kila Burhan? Ha? Kış bugün kila? İyi, siz salamlaşmadınız ha? Ha, salamlar aslıyor. Shunaqa gaplar qadrdonlar bo'lmasa hozir 5 kunga borib g'ish kiyguncha kiral matralni olib kelish kerak. Ishlatilayotgan narsalar. Assalomu alaykum. Zo'rmisizlar, yaxshimisizlarmi? Charchamay. Ishni ham mana boshlay nasibsa usta aka bilan borib o'zlariga kerakli narsalar mana yelka, shunaqa kesadigan o'zining arasi bo'lar ekan, penoblok shuni olib kelamiz. Xullas shunaqa narsalari. Borib olib kelib hozir nasibsa ishni boshlaymiz. Bu yoqdan blok ortilyapti. Blok kelsa. Yo nasib, duo qilib turinglar. Bugun boshlaylik qani. Ertadan nasibsa bugun boshlaymiz. Qasar qasar ish. Bugun boshla, birdan ham mana bu yerda syomka qilib tushirib ham ketamiz. Ana. Nasib. Ha, rahmat sizlarga. Qo'llab turinglar azizlarim. Blok yozinchi videoning davomini kuzatinglar. Like'lar bosib. Zo'r bo'ladi davom hali. Nasib. Shunaqa. Keyin sen chiqaslar o'g'li. Ha. Yo'tiraman o'g'li. Men bir maska to'qib kelaman. Yo'q, maska to'qman, qaytanga mashina dog'ligicha ko'rining. Kim qancha musofirda yurgan aka-ukalarimiz, hoji doda, hoji onalarimiz bor, siz duo qilad aka. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, ana. Bu boshqa gap tushdik. Qo'llab turinglar. Shunaqa. Burxon, xormang.
Yaxşı mısınız? Yaxşı tamam geldiniz mi? Ha? Nima qildingiz uyga barib? Uxladim. Ha? Uxladingiz? Ha. Mahbuba nima qilyapti ekan? Hali paxtaga ketdi. Paxtaga chiqyaptimi? Ha. Kecha hokim aytdi, bugun bor keldim. Hokim aytdimi? Ha. Iye. Bugun chala hokim ketdi. Ha, chalasi qolib ketdi ekan? Ha. Keyin yotog'i o'tasi bor. Keyin chala qoldi, keyin meni ketdi. Ha, chalalarni terib bo'lgandan keyin boshqa joyga o'tadi. Ha. Mahbuba ham uzoqqa terilsa bormi, uyimiz yaqinida bo'lsa paxtaga chiqay degani edi. Mayli, o'zi uchun harakat. Uyini yaqinidan paxta terilyapti, azlarimiz paxtaga chiqyapti Mahbuba ham. Ha, meni Abror dashidan terasizlarmi? Nerda? Abror dashidanmi yo Otabekdanmi? Yo'q, Ustamakaman. Ha. Eski parlakan anamız. Turay, Rustamaka deb qo'yadi, mo'n qarang. Ha, bu tasika var, oq tika. Ha. Ha. Sevga. Burxon, kunam qizib ketmasin endi. U akalar kelguncha manaqdan joyda to'ldirib turaversak, hamma bo'lsa aniqida yordamda. Maylimi? Qarang. Naqa tekislash kerak-da, naqa ochiq qolgan joylar bor-ku. Aslaga tuproq to'ldirib turaverin, keladi hozir stakan ham. Burxon stakanlar bilan birga ishlaydi, bu ham oilasi bor. To'rjon oilada bular ham. Bularga ham Burxonga ham istihoq ajratamiz qadrdonlar. Yursa yuraveradi. Paxta terdim kuniga 4 kilo, 3 kilo debda. Yordam bo'lsin deb Burxonni o'zimizga shirib qoldigan Burxon. Burxon bloger bo'laman deydida. Nima bo'lasiz? Beg'roqqa kengda, beg'roqqa. Bloger bo'lasizmi? Hozir aytdi, bu et bo'ladi, shuni aytdi. Nima dedi? Bloger keldi. Ha, kelmadi. Men aytdi. Ha. Ey, qo'ydi. Jag'imayman dedi. Bari qo'rqib ketardim. Mahuba qo'ye, bloger bo'lsang hamma qo'rqib ketadi, dedimi? Ha, jim o'tirdi bo'ladi. Jim o'tirdi, dedimi? Ha. Mahbuba ishi yo'q. Yo'q. Ha. Yo, ishga boradi. Bo'g'alar ekanmi? Yerta zakasi bo'ladi. Qiynalib ketadi, bormay menda bo'ladi. Ming etdi. Bilan yuraverasiz, o'zimga shogird qilib olaman sizni. Ha? Ha? Issiqqa maza qochiradi, issiqqa. Issiqqa maza qochsa uyda nima qilasiz, Burxon? Uyda faqat yotasizmi? Bolalar katta bo'lyapti. Maktabga kiyim, ovqat, non yaxshi ichaman deydi, yaxshi kiyaman deydi. Harakat qilish kerak-da. A, Burxon? Ustavada ikkimizga. He, ana bloger bo'lmaysiz? Ustakalarga sherik bo'lib, ustakalar bilan ishlaysan? Ha, balli, ana. Ishlaring bo'lmas, a? Zaida. Bir xonani o'zim turaman. Bir xonani akam uyida, Dilshodkam uyida. Bir xonani o'zim turaman. Ikki arava, besh arava, sakkizta arava. Ikki arava, sakkizta arava. Ikki xonani, ha? Ixonani o'zim to'laman. Ha, Dilshodaka uyini xonalarimizni o'zingiz to'ldirgansiz-da, tuprog'ini. Ha, arvor toparar. Ha, men ayolatay, ko'rdingmi? Ha, ha, u naqta uzoq joydan. Uzoq. Tashigansiz. Yataq bor, yataq.
Matak kurudu. En ağlıdan toprağı uzun tutuldu. Meyli Burhan Meyli. Şunca kıyan yakşılıklar ivazıge, yakşı odamla sizge uykuru birdi. İndi size maşı kıynalgen oylalarga uzunlu mihnatız bile yordam birasız. Şuna kan mı? Anca. İslahın bar bu nokta. Ma aç kömeni. Beğrakka. Ma aç kömeni. Kim? Kola mı? Ya ma kızı aç kömeni. Kızı mı Sivinç? Uzun sizin çakını yapar. Sivinç mi? Uzun çakını. Nimaga? Sapko kerak. Sapko kerak? Sap bo'ldi. Sivinç ketdami sapko olib beradi. Biz insonmiz dazlarim. Bir-birimizga sababchimiz mana. Burxon dishtirsam mana qissa bo'laveradi, lekin bolalar katta bo'lyapti. To'g'ri, Burxon bolalarga hozir naqa chiqayapti. Bola puli, nafaqa puli chiqadi. Burxonning o'zi pensiyasi bor, ana nogironlik nafaqasi bor. Endi baribirim u yotib yeganga to'g'on chidamaydi-da. Burxonni o'zimiz bilan olib yursak, harni ustalar bilan qo'shib qo'ysak, ro'zg'origa ancha yordam. Kimni oldi Burxon? Shunaqa. Qo'llab turinglar, duolaringiz, ihsonlaringiz bilan qo'llab turinglar qadrdonlarim. Bir-birimizga sababchimiz, yordam beringlar mana oila. Qishgacha kirib olsin uyiga. Sizni qishda sizni eyib tarda sovuqqa olib ketadi odamlar. Tan g'azalar ko'taradi. Nima deyapsiz Burxon, yoqqa turib? Yo, tishi ayib tarda bo'ladi. Meni qiyo ketdi. Meni ayi salaydi. Ha. Kemeni ko'taradi. Qish kelib qolyapti. Ha, qish keldi hali. Suvqan qaynlar qayqa bula. Suvqan yor ketaku, oyoqqa yor ketadi. Ha, ana shu uchun tezroq bitkazaylik deyapman-da men. Ha. Shunaqa Burxon aka aytibdiki, sog' tushmas, tezroq bitkazish kerak. Sog'da ishlab ham bo'lmaydi, qo'l oyoqlar ham yorilib ketadi. Sovqatib kasal bo'lib qoladi bular, deyapdi-da. Bizni Burxon shunaqa mehribon, beg'ubor insonda. Qo'llab turinglar azizlarim. Azizlarim, mana Mehozbekqa o'tiribman. Uni xola bordi-da. Bordi hozir boradi. Qarab turinglar azizlarim. Apa, ketingizdan kuzatib kelyapman-da, manaqa kelishingiz bilan. Siz ishlamang, hozir ustalar keladi, o'zi mana Burxon bor-ku. Burxonni qilyapti. Tezroq bitsin, deqqa yomg'ir ana bo'lyapti, o'shanga yordam beray, kishiga ham qiyin. Qani shunday o'g'lim bo'lsa, shunday o'g'lim bo'lsa, hech narsa o'ylamayapti deb. Ne oldu? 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 Ne oldu
Vallahi. Afsus oğlum yok. Vallahi alan yok. Kocanım bu seçildi. Kocanım bu seçildi. Kocanım bu seçildi. Az kaldı yenge. Bari ben uzun bari yatağımı yenen çukumeye taşıyorum. Yenge ama yine camı koymaya. Bari uzun tökizledim. İltimaz. Babasın illa yoldan beriyle. Yağı yombar. Ama bu sen kırvalı. Evet kesinlikle kırvalı burada. Kanka ya anakalı şey uğrayatayım ben ya. Kulum ne kıyıyordu. Ama kıyı. Apa. Siz bu kulüzdeki tasangda ben hozir usta kelyam keldi. Siz meni shuncha o'g'illaringiz kuzatib turibdi-da, yordam beradi meni Xudo xolasa. Allohda aytgan bo'ladi-da, opa menga naqa ekan bilan. Biz ko'pchiligimiz o'tgan safarlar ham aytdim. Ko'pchiligimiz yordam berayotgan aka-uka opa singillaringiz bor, qo'llab. Siz faqat shular duo qilib turing, opa. Duo qilaman. Menga kirsin. Bala chaqalarning boshiga sog' salomat bo'lsin. Nima niyat qilgan sen niyatlari yetsin. Allohim. Balalarini o'qimishli qilsin. Orzu havaslarini ko'rsin. Burcha ko'taraman. Qaysi safarlari ya. Allohim. Niyat qilgan bo'lsa har safarlari. Ga borib kelishlari. Allohim, pashna duo qilib turing bo'ldi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Siz buna qilavering, qo'ying qulizdagi. Kechasi ham yotgan joyimga duo qilaman. Iltimos yordam beringlar, bayaqa qish kelib qoldi. Qish keldi hozir. Hech sharoitim yo'q. Qo'rqaman, bosib qoladi tomda. Qattiqroq yomg'ir qor kelsa. Yo'q, hech o'ylamang, hal qishgacha bitadi. Bitadi. Chiroyli bo'lgan, rahmat o'sha. Odamda, xalqda. Aka ukala ya, opa singilla ya. Az qoldi yenge, kelama ye. Menga ham o'rgating, hamman tuda tuyaqlar. Siz qo'lingizdagini qo'ying opa, qo'ying. Mana Burxonga ha deng, Burxon ha o'g'lim deng, Burxon. Rahmat. Yenge, yenge, o'zini yomon ko'rma, so'ray. Man o'zim tekizam. O'zim bilaman, hamma o'zim bilaman. Qani sizda o'g'il bersa edi Xudo. Sizni shuncha o'g'il qizlaringiz bor. Siz hech ko'nglingizni cho'ktirmang, duo qilib turing menda. Bugundan ish boshlandi. Hozir bino bo'lak keladi. Yana bir xonni qarang. Bir pasta tekislab tashladi. Ajincha joyida. Kechasi ham yotgan joyimga nima qilaman, duo qilaman. Tilimdan kelmaydi. Aytib bera olmayman. Aytaman deb kechalar ana o'qilaman, ertasi kuni o'sha narsa miyamdan qochib ketadi. Asabdanmi bu? Kim biladi? Yo yo'qchilikdanmi? Hech aytib ana chiqara olmayman yuzaga. Bo'ldi, kelaman. Asqani yetkazdi. Keyin yog'och qo'yadi. Keyin qo'yib bo'ladi. Sen nima qilasanzi? Ha, ana. Hech yig'lama, uying bitadi, yog'och oshiriladi, uy bitadi. Bo'l qarang. Eyni rahmat, o'zing yashadi, yashadi, bo'ldi. Shunday bo'lsin, tajovuz. Qarang, Burxonning gapini, opa. Aytyaptiki, hech o'ylama, yig'lama. Uy ko'tariladi, yog'och oshiriladi, o'z bitadi, to'y qiladi, langir-langir to'y bo'ladi, deyapti-da. To'yga o'zingiz xizmat qilasiz. O'ylaysiz, nasib bo'lsa. Aşnaqa opa, siz kulib yuring, duo qilib turing, bo'ldi tamam. Bu tamam, yotgan joyimni ichimni aytaman, tashqara yuzga chiqarib yura olmayman duolarimni. Mayli opa, mayli, hech hayajonlanmang. Nima qilmang, zo'r bo'lar Xudo xolasa. Sabirxon. To'yda o'ynaymiz, Sabirxon. O'tgan safargiday. Ha? Burxon, Alloh razi bo'lsin. Ha, keyin to'y bo'ladi. Asta ko'zini yuvadi, keyin iyi bo'ladi. Keyin bizlar iyi bo'ladi, taqdimga. Hamma iyi nima bilan bo'ldi. Kimga? Eri as qo'yadi degani. Allohim ishlar o'ylidan kelsin. Kuch quvvat bersin. Apa singillarimga, aka ukalarimga. Yaqinda Amerikaga ketaman. Yaqinda. Yaqinda Amerikaga ketaman deydi-ku bu. Ke Amerikaga boraman. Ke
Polonuz gönüz yönetemez bana. Ana, yakında bakın Amerika'ya gitti, pulunu sizge yöneteyim ki apa. Kurdiz mi? Rahmatın. Han nakı ah kungil. Qadirdonlarim, duo qilinglar, mana shu Birxonjon ukamiz ham. Duo qiling. Siz opa hech xijolatdan bo'lmang, yig'lamang boshqa. Duo qilib turing bo'ldi. Nariqa o'tmaysizlar lekin. Tamam. Dadasi? Borib keldilar, nimalar olib keldilar siz? Borib keldik anavi, mana tuvlab keldik mana tagiga. Qurxonnikidan to'shadik-ku. Ha-ha. Sement ustidan to'shab keyin g'ishtirdik. Shuni olib keldik. Tuvl mana qa. Shpatel bir narsalar, bu ham tuvlmi? Ha, bu ham ikkita tuvl. Mana qa, yelka pelkalar, shunaqa narsalar mana mix kerak, mana nima yelka tortish. Tersetka. Shunaqa narsalar olib keldik. Endi hozir bizga ikki xalta sement olib kelamiz. Tagini nimasini to'g'rilab olguncha. Mana qa hozir endi g'ish. Deva telefon qildim, hozir chiqadi o'zi, oz qoldi. G'ish kelib qolamiz, tagini to'g'rilab o'rovinni olib olsin bular. Birdan tul to'shagan yaxshida mana zakdan. Qurxonnikiga ham to'shadik-ku. Shunaqa qilib. Hozir umuman esimda yo'q edi, o'sha borib ko'rib qolib esimga tushib ketdi-da. Qadirdonlarim, qo'llab-quvvatlab turinglar. Kech payt ham kuzatasizlar bu bizga abidga videomiz. Ihsonda, duoda bardavom bo'linglar qadirdonlarim. Bir onani, yolg'iz onada endi, yolg'iz onani, qizchalarni quvonchiga sherik bo'linglar. O'z hissalaringizni qo'shinglar. U dunyoda jannatlarga birga kirishlikni nasib qilsin. Allohim. Zaparlan ayda içinde kutbaz gitti. Kendine elde dağlı sıvı kirli. Zapar ökeldi. Barıkhan, bir gün kurt yok ökel. Yok, bana öyle. Sınakı bir gün kurt yok. Kendi videonda kuruşkunca deyip koyun. Kendi videoda kuruşkunca basam ki kuruşkunca deyip koyun. Rahmat sizlarga. Opa singillar, aka ukalar. Yordam berib turinglar iltimos sizlardan. Mandan qaytmasa Xudodan qaytsin. Mingdan ming roziman. Yordam beringlar iltimos sizlardan. Gapim ham kelmaydi og'zimga. Bo'ldi. Yetadi opajon. Keyingi videolarda ko'rishguncha azizlarim, kech payt ki videolarga kirib, ko'rib, like bosasizlar. Abirxon? Like bosasizlar. Kekslab beryapti Abirxon ham bitta ham. Qadirdonlarim, Abid bo'lib qoldi. Kelyapmiz. Sevinchxon. Yaxshimisan qizim? Ha, yaxshi. Abidga nima o'g'at qilding? Makaron qildik. Makaron qildik. Bo'ldi qizim. O'qishlar qanday? Yaxshi. Yaxshimi? Bu ustalar kelar hozir.